Chiqasizmi? Va'dangni bajar endi, shartni bajar tezroq. O, man senga bunaqa ko'p shart berasan deganim yo'qdimu? Bor, bajarmayman, короче. Sen yolg'onchi ekansan, sen bajarishing kerak edi. Men ketdim, короче. O, bu yoqqa asabimni buzma, hozir mendan ko'rasan, tushundingmi? Yo'q, sen baribir yolg'onchisan, tushundingmi? Yolg'onchi. Uxlab qolibman-ku. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Jo'xi va sizlar yangi videodasiz. Albatta kanalga tez obuna bo'linglar va videoga like bosinglar. Men esa bugun nimadir ish qilmoqchi edim, esimdan chiqib ketdi, lekin bu житель larni ovozini balandligidan uxlabim bo'lmayapti, to'g'risini aytsam. Hozir to'xtab turinglar, bularni jim qilmasam bo'lmayapti. Bu garajimga eshik qo'ymaganman, bittasi garajim. Oh, qishloqni житель bosib ketibdi-ku. Hoy, sanlar nima qilyapsanlar? Ey, polzimni ham qaysidir bittasi shipshidon qilib ketibdi. Obbo, endi hosillarni qayerdan olaman bilmadim. Soliq to'lash kerak axir. Ha, hozir nimadir o'ylab topishim kerak. Bu yerni расход ini chiqarib tashlagan u. Obbo, obbo, obbo. Hozir qarab tur. Voy, sanlar nima qilyapsanlar? Ey, Jo'xa, bu yoqqa, seni bitta narsa so'rashimiz kerak. Nimani so'raysan? Janob mer bor-u? Ha, bor. O'sha necha yoshda? Ha, 50 yoshda. Ko'rdingmi? E, qanaqasi 50 yoshda? Hech ham 50 yoshda emas, 60 yoshda. Yo'q, 70 yoshda. O, qanaqasi 70, qanaqasi 60, 50 yoshda janob mer. Sen noto'g'ri bilmaysan sen. Men so'rab kelgandim janob merdan. Janob mer 70 yoshda. Yo'q, 50 yoshda. Yo'q, sen jim tur. Yo'q, o'zing jim tur. O, sanlar kelishib ol. Ikkalang ham noto'g'ri aytyapsan. Janob mer 50 yoshda. Yo'q, 60 yoshda. Yo, 70 yoshda. Короче, yur, janob merni o'zidan so'rab kelamiz, xohlasang. Yo'q, qanaqasiga janob merni o'zidan so'rab kelasan? Janob mer baribir 50 yoshda, men bilaman. Men 70 yoshda dedimmi? 70 yoshda. A, yo'q, sen hozir 60 deb turganding. Ha, aytgancha esimdan chiqibdi. 60 yoshda janob mer. A, kim 70 da deyotgandi? Ana oq kiyimli житель aytayotgandi. Yur, давай, janob merni yoniga borib kelamiz. Ha, mayli, yurchi. Agar qara, mani aytganim bo'lsa, shart beraman senga, o'shani bajarasan. Bo'lmasa men beraman, sen yutqazsang. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, janob merni oldiga boraylikchi. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum. Kel, Jo'xa, kel, житель, nima kam, ikkala ham kel. Короче, mana ikkalasi bittasi 70 yoshda deyapti, bittasi 60 yoshda deyapti. Men 50 yoshda deyapman. O'zi necha yoshsiz? Menmi? Men 60 yoshdaman. E, qanaqasiga axir siz 50 yoshda emasmi? Yo'q, men 60 yoshdaman. Ha, Ana ko'rdingmi, men yutdim. Endi men aytganimni qilishing kerak. Yo'q, qanaqasiga siz bo'lishi mumkin emas. Ha, mayli, endi buni aytganini qilishim kerak. Qani, qayoqqa ketdi hozirgi житель? Ha, hozir endi buni aytganini qilishim kerak. Endi shart bajarishim kerak. Obbo, yetmay turgandi. Hozir nimadir qilish kerak. Ha, buni aytganini qanaqa aytgan, qanaqa shart berar ekan bilmasam. Ha, так, nima qilmoqchi edim? Esimdan chiqib ketdi nima qilmoqchi bo'lganim. Hozir ana житель lar yoniga borayinchi, men shart bersinchi, qanaqa shart bajarayin ekan. Voy, mana qara, shartingni ayt. Короче, Galem bilan urushasan borib turib. Ay, qanaqasiga Galem bilan urushaman? U meni urib qo'yadi-ku. Menga qizig'i yo'q, sen urushishing kerak. Ah, yaramas. Qanaqasiga urushishim mumkin axir? Bilmadim, u meni muammom emas. Tezroq urush. Ah, mayli, hozir nimadir o'ylab topaman. Yo, nimadir o'ylab topish kerak emas. Hozir bu shart beradi, shartini bajarish kerak. Lekin qanday shart beradi? Hayronman. Qanaqa shart bo'lsa ham bajarish kerak. Chunki bu boshida shart bajarishdan kelishib oldik u bilan. Hozir uni qanaqa shart berishini bilmadim, короче. Galem aytgan shart berdi-yu. Men esimdan chiqib ketdim darrov. Galem bilan urushasan dedi-yu. Xo'sh, hozir Galem bilan urushishim kerak. Obbo, mayli. Hozir tunda ish qilib kelib turib shartni bajar demasa bo'lgani. O, житель o kelibdi. Obbo, nima deysanlar yana? Ey, yur bu yoqqa, давай, bajar shartni. U uchta bo'lib kelasanlar bitta shartni aytish uchun sanlar. Biz uchalamiz birga edik-ku. Bittan 70 deganding-ku. Ha, iloji yo'q, baribir biz uchalamiz bitta kishimiz. Yur, давай, Galem bilan urushasan. A, to'xta, mayli. Qani Galem qayerda? Biz aytgan Galem bilan urushishing kerak. Kel mana, qara, qaysi biri bilan urushishni o'zim aytaman. Kel bu yoqqa tez. A, qaysi bilan, shu bilanmi? Ha, mana shu bilan urush, давай, давай. A, hozir buni nima qilib, qanday urushishim kerak? Urasanda keyin qochib borib blok ustiga chiqib olasan. A, tushundim. Tay, assalomu alaykum, братан, qalaysiz, yaxshimisiz, tinchmisiz? Sizda urushim kerak ekan. Nima sakrayapsiz? Oh, bo'ldi. Ana endi qochish kerak сразу. O, kelyapti. Qochmasam bo'lmaydi, qochishim kerak, qochishim. O, uxti, kelyapti rostdan ham. Hozir qayerda, qayoqqa bo'shroq joyi bo'lsa, o'sha yoqqa chiqib olish kerak. Mana shu yoqqa qo'ysam bo'ladi 5 ta blokni. 2, 3, 4, 5. Mana shu 5 ta blokka bo'yi yetmaydi. A, братан, men chiqa olmayapsan. Tepaga chiqa olmay. Qo'lingdan kelmayaptimi chiqish? Chiqa olsang, galemsan-ku, qayerdan chiqasan? Chiq. What? Nima qilyapti bu? Tushunmadim. Nahotki? Yo, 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 tegma, tegma, iltimos, yo'q, qochish kerak, qochish kerak. Nahotki golem shunaqa qilish qo'lidan kelsa ya. Xayrat, bitta shartini bajardim bir amallab. Obbo, ikkinchi shartini ham aytishga kelgan shekilli. Hoy, bu yoqqa chiq, ikkinchi shartni ham bajar. Ha, hozir, shans, nima deyapman, sani shartlaring hech tugamadi-da. Tugamaydi, tezroq yur, shartni bajarishing kerak axir. Qanaqa shart ikkinchi sharting? Yursang, ko'rsataman hozir. Ha, to'xta, sekinroq yur, namcha yugurasan. Yuguraman, tezroq yurish kerak shu uchun. Oho, bu nima narsa? Nima qilib tashlagansan bu yoqda? Чёткий narsa qurdirdim, 36 ming dollarga qurdirdim. O, bitta menga shart berish uchun shuncha pul sarfladingmi? Qayerda shart qildirgan yaxshi, yaxshi shart qildirgan dedim-da. Ha, nima qilaman hozir? Va ostimdan qara, meni pastimda dor bor, o'sha dorga osilib turishing kerak. Ana shu tagingda lava bor, tushib ketmasligi kerak. O, necha kun turishim kerak? Bilmadim, qancha vaqt turishing kerak. Xullas, 4-5 kun turib berishing kerak. Oho, 4-5 kunda man kuyib kul bo'laman, u mani nima edi, go'shtim kuyib ketadimi, xullas nimadirlar bo'lib ketadi. Men shartni bajarishga majbur edim va bajarishni boshlavordim. Nima ham qilardim? Bajarish kerak axir. Men mana shu yerda osilib turaverdim, turaverdim. Tunni tun demay, kunni kun demay, kechani kecha demay, kunduzni kunduz demay, обед da обед demay, ertalabni ertalab demay, короче, turdimda, faqat turaverdim. Keyin turib, turib charchaganimdan keyin turmaslikni turmaslikni iloji yo'q edi, axir shart bajarishim kerak edi. Kun tun shunday tez o'tardiki, короче, ikkinchi shartni ham bir amallab oradan yillar o'tib bajardim. Yur endi, uchinchi shartni ham bajar. O, san menga namcha shart ko'p beryapsan, man senga butun umr shart bajarmayman-ku. Iloj yo'q, yutqazing endi, bajarasan-da. O, qanaqa shart uchinchi sharting? Qayoqqa bajaraman uni? Yur, yur, ortimdan yur, uni ham men senga ko'rsataman. Obbo, sen вообще shart nima bajarishdan emas, berishdan to'ymas ekansan-da. Men ko'rdingmi, yutqazmaslik kerak shu uchun. Onasini emsa bir marta yutqazib qo'yibman. Endi qaytib san bilan bunaqa tortishuv, hech qanaqa tortishuv qilmayman san bilan. Uhu, nima qilgansan bu yoqda? Parkur qilganman, parkurdan o'tishing kerak. Oho, bu parkurmi? Buni men o'tgunimcha sochim og'arib ketadi-ku. Iloj yo'q, bajar dedimmi, bajar. Yutqazsangmi, bajarasan endi. Ha, harakat qilaman, qochib tur mayli. Harakat qilma, bajarmasang, короче, hisobga o'tmaydi, boshqa shart beraman keyin. Boshqa shartingga keragi yo'q, men shuni bir amalda o'tib olayin, ko'rsataman keyin. Bo'pti, короче, men keyinroq kelaman yoki shu yerda turayinmi? O'zing bilasan, hozir sen ketib yubor mayli, menga o'zi seni ko'rgim kelmayapti yuzingni. Okey, hozir bir amallab mana shu yerda o'tib olsam, qaytib bu bilan qaytib bunaqa спор o'ynab o'tirmayman, tortishib o'tirmayman, chunki buni aniq bildim yengib bo'lmasligini. O, mendan zo'r parkurchik chiqar ekan. Ay, tushib ketdim. Hozir qaytadan yana shuncha joydan chiqib kelish kerak. Obbo, shu ishlar bitta ishni qilgandan keyin shu yarmiga borib buzilib qolsa, yana boshdan qilishni yomon ko'raman. O'sha mana shu narsani yomon ko'rganim uchun ham menga mana shunaqa shart. Obbo! Qachon endi chiqib bo'laman buni oxirigacha bilmadim. Hozir nimadirlar qilib, короче, o'tishim kerak. Bunda o'tmasam bo'lmaydi. O'tishim hozir, ay, yana tushib ketdim. Hozir to'xtaylik. Yana qaytadan noldan, voyda, qaytadan chiqish kerak yana. Va nihoyat mana oxiriga yetib keldim. Bu o'zi ham bir kun vaqtim ketib qoldi shuni o'tish uchun. Hozir nima qilishim kerak? Mana narigi tomonga sakrash uchun. Okey, o'tib oldim, yaxshi. Bu yerda suv, water drop qilish kerakmi bu yoqda? Men qila olmayotgan ish-ku bu water drop. Mayli, hozir nimadir qilib qilaman. Hozir qaysi tomonga sakrasam bo'ladi? Mana shu yoqqa sakrayman, farqi yo'q. Okey, qila olar ekanman-ku. Nima qila olmayman dedim? Qila oladigan ishim ekan. Ничего, yaxshi, как раз mana shunaqa narsalar bilsam juda ham zo'r. Такой нормальный. Hozir men suvni olish kerak endi qaytarib turib. Obbo, qayoqqa qo'yib yubordim. Нормальный, okey bo'ldi. Ana endi hozir borib endi uyimga damni olay, yaxshisi, tinchgina. Okey, yaxshi, hamma yoq tinch. Voy, житель, nima gap? Yur, давай, endi uchinchi shartni bajarasan. Qanaqa uchinchi shart? Namuncha shart beryapsan? Men senga ko'p shart berma degandim-u. Bunaqa ko'p shart bajarish kelishmagandik. Yutqazdingmi, endi bajarasan. O, sen 3 ta shart beryapsan. 3 ta shart bilasanmi qancha og'ir? Qancha og'ir ekan? Bajarasan dedimmi, bajarasan. O, bajarmayman, короче. Nima qilsang qil. Unda yur, janob merni yoniga boramiz hozir. O, janob merni yoniga borib nima qilasan? Men bajarmayman deyapman, tushunmayapsanmi? Yo, tushunmayapman-da, o'sha tushunmaganim uchun ham yur janob merni oldiga, tushuntirasan menga. Sen yutqazdingmi endi tamom. U shartlarni bajarishing kerak, короче. Yo, yo, qara, sen o'z nima qilyapsan? Tushunmayapman. Sen boshida bunaqa kelishmagandik, bunaqa ko'p shart berishga. O'zi 3 ta shart ham ko'p shart bo'lib ketdi. Men bajarmayman shartingni. Yurda janob merni yoniga boraylik, ko'rasan. Janob merga aytib beraman seni. Yo, ayt. Bemalol ayt, xohlaganingcha. Janob mer ham men tarafimda bo'lsa kerak. Ke, ke, давай, och eshikni, och, kiramiz. O'zing och. Hozir to'xta, bo'lmasa hozir janob mer agar nimadir desa, keyin yomon bo'lib qolishi ham mumkin-ku. Ha, yo'q, baribir sen yutqazding deyapman. To'xta, to'xta. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, yana tortishib yuribsanlarmi? O, mana bilan biz qanaqa kelishgandik? Menga 3 ta shart beryapti. Hozir yana shart beraman deydi, to'rtinchisini. O, tentak, ko'p shart berma, bittadan kelishgansanlar o'zi. Ha, bo'ldi, rahmat, братан, душу. Yaxshimisiz, borsiz? Bo'lmasa nima qilardim? Siz aytmasangiz mana shu narsani, ana u tentak menga millionta shart beradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bor, kelishib ollaring, bunaqa qilib yana tortishib o'tirmalaring. Ha, harakat qilamiz, bo'pti, janob mer. Ha, rahmat sizga, sog' bo'ling, salomat bo'ling, iloyim 1000 ga kiring, yana 2000 ga kiring, xohlasangiz 3000 ga ham kirib keting. O'zi 50 yoshsiz-u, yo'q, 60 yoshman deganmidingiz? Ha, 60 ga kirganman degandim. 60 ga ham kiradimi odam? Ha, 50 ga kirganingizda bo'lmasmidi? Man yutardim shu vaqt. Короче, 50, keyingi marta 50 ga kiring, bo'ptimi? Mayli. Qani, anavi житель qayoqqa qochib ketdi? Oho, kech tushibdi-ku. Короче, ko'rdinglarmi, mana u yutqazib, qanaqa u yutqazib, man yutqazdim. Endi nima qilishim bilmayapman. Короче, unga man qanaqadir shart berishim kerak, lekin qanday shart berishga ham hayronman. Bu polizumda hosilot hech ham pishmayapti-da. Voy, Jo'xa, Jo'xa, Jo'xa! Ha, nima baqirasan? Bu yoqqa yur, bu yoqqa yur, hozir ko'rasan. Yur, yur, ortimdan yur, zo'r narsa ko'rsataman. Qanaqa narsa? Ana qo'shnimiz bor, o'sha mashina olibdi. Ha, yo'q, mashina olibdimi? Ha, mashina olibdi. Bilasanmi o'sha qana mashinani, короче, qaysi biri zo'rligini? Nima deganing u? BMW zo'rmi, Merc zo'rmi, qaysi biri zo'rligini so'rayapman. Ha, BMW zo'r, конечно. Yo'q, Merc zo'r. Ha, yo'q, BMW zo'r. Ke, давай, спор o'ynaymiz. Yutqazgan challenge bajaradi. Давай o'ynaymiz unda. Man ham yutishim kerak axir. Ha, давай, давай, o'ynaymiz. Unda obunachilaring kommentariyaga yozib qoldirsin. BMW zo'rmi, Mercmi? Ha, давай, kommentariy yozib qoldiringlar, obunachilar. Oho, bu yoqda nima bo'lyapti?